Aytib o'tgan yangiliklarimizga juda oz fursatlar qolmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarga aytib o'tgan yangiliklarimiz, nasib bo'lsa, tez kunda, xudo xohlasa, boshlaymiz. Startga tayyorgarlik ko'rib turingizlar. Обязательно biza уже tayyorgarlik ko'ryapmiz. Nasib bo'lsa, juda tez orada, xudo xohlasa, nasib bo'lsa, boshlaymiz. И yangiliklarni dodasi bo'ladi, xudo xohlasa. Barchalaringizni Telegram kanallarimizga, YouTube kanallarimizga, Instagram kanallarimizga obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rab qolaman. Nasib bo'lsa, tez kunda bomba bo'ladi. Barchalaringiz kutib qolingizlar va kommentariyga o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar va videoga like bosish esdan chiqmasin, поддержка ayamangizlar va yaqinlarga ham jo'natib qo'yamiz. Nasib bo'lsa, tez kunda yangilikda dodasi bo'ladi. Xudo xohlasa, kutib turingizlar обязательно. Tez kunda boshlaymiz biz, chunki hozir tayyorgarlikni boshlayapmiz. Tayyorgarlikni o'zi anchadan beri ko'ryapmiz. Xudo xohlasa, barchasi taq bo'ladi va xudo xohlasa, обязательно video chiqadi. Nasib bo'lsa, gazga bosamiz, поддержка ayamaysizlar degan umiddamiz. Albatta, videoga aytib o'tganimizdek like va barcha kanallarimizga obuna bo'lib qo'yingizlar va telefon raqamlarimizni ham qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Barchalaringizga omad tilab qolaman. Har doimgidek sizlar bilan men, Azimjon, nasib bo'lsa, buyog'iga bosa bos, jigarlarim, kutib qolingizlar.